Samsung Smart televizorlarini tavsiya etadi. 35 dyumli hajmga ega bo'lgan ushbu sifatli mahsulotimizni chegirma narxi 1 million 397 ming so'm. Zamonaviy va barcha talablarga javob beruvchi ushbu televizorimiz ko'plab funksiyalardan tashkil topgan. Xususan televizor Wi-Fi qurilmasiga ulanish orqali YouTube, Netflix va boshqa ko'plab internet tarmog'i orqali ishlovchi ilovalardan foydalana olasiz. Raqamli kanallarni yorqin ranglarda tomosha qilasiz va maxsus portlar yordamida televizorni ko'plab texnik qurilmalarga muammo ulash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari zamonaviy pult yordamida boshqariluvchi ushbu televizorimizga o'z mobil qurilmalaringizni ulab telefondagi ma'lumotlarni televizor orqali tomosha qilish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Mahsulotimizga pastdagi tugma yoki havola orqali hoziroq buyurtma bering. Mahsulotimizning narxi 1 million 397 ming so'm. To'lov turi ixtiyoriy va mahsulotni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.